darvozani olib borib ustanovka qilib beramiz, darvoza uyini egalariga yo'qsa pul beradilar, yo'qmasa qaytarib olib kelaveramiz. Nima uchun desangiz, bizga darvoza muhim emas, bizga darvozani olayotgan odam roziligi muhim. Darvozamiz tagidan gruntovka sepkanmiz, toza bankovoy GK 2 kraska toza lak sepkanmiz. 5 yil davomida tenjerimiz sog' bo'lsa, biz qilgan darvozaning kraskasi ko'chadan bo'lsa, borib bekor sib beramiz, xudo xolisa. İşimizga xudo xolisa 100% javob qilamiz. Har bitta odam bitta ish qilishdan oldin shu ish qilibdimanmi, egasi ko'rmasa ham xudo ko'rib turib deb ish qilsa, to'pitgan pulida, to'pitgan ishidan barakasi bo'ladi xudo xolisa. Ikkita darvozani olib borib ustanovka qilib berdi, inshaalloh ishimiz yoqibdi. Mana uchinchisini ham zakaz qildilar. Bu darvozamiz 3 qavatli, 2 qavatli emas, 3 qavatli. Ha biz bunga mana davochik qo'yib berganmiz, bismillah. Mana qarab turing. Orqada hech kim yo'q mana. Mana uzisigan qaytar avtomatchiski to'xtaydi mana. Mana bu eshigi, mana admankasi bor. Mana zamokka qo'shimcha qo'yganmiz, o'shandan bilsa bo'ladi. Ha mana bu yerga ham mana ushga kalantirib admanga qilib qo'yganmiz, yolg'on eshik qilib. Tevlarda mana shu kovinli gul bo'lgan, xudo xolisa, chekkalari mana 35 sm'dan adinadan chekkalar bor. Chekkalar mana 8 sm'dan chiqara kiradi. 3 qavatli darvoza. Endi bitta narsa e'tibor beramiz. Mana bu ikkita yoniga taglarga 8x4 ishlatganmiz, 8x4 ham 2.5 sm ishlatganmiz. 3 qavatli darvozani ham orqa tarafidan ham oldidan shunga bo'ladi, divan shunga bo'ladi. 3 qavatlinik. 2 qavatlinik faqat oldidan bo'ladi xolos. Mana biz buni stanovni o'zida yig'dirib chiqarganmiz. Dililini o'zini ham ko'pchilik buchacha asfaltlaydi yo palasa qo'yadi. Biz stanovni o'zida mashinalarni o'zini ham gipkada yig'dirib chiqarganmiz. Yo'llari 8x6, taglari 12x4.5 konteyner shivellar bo'lgan. Prosoy nimaga prosoy deyiladi desangiz, mana profil orqa tarafidan list qadaladi-da. O'shangacha buni prosoy deyiladi. 1000 list qalin bo'lgani bilan kraskasi zo'r bo'lgani bilan. Ha buni egalari o'zi Turkiyada turib, videoyimiz ko'rib, darvozamiz yo'q qana ekan zakaz qildilar. Matvi bo'lgan, mokri asfalt. Bunga germetek sepilgan ponni. Okay dedim, to'xtan dedim. Avval joyi bir o'lchaylik, siz bilan kelishaylik. Yana ki zakolat olamiz ham yo'q. Zakolat tushib yuboraman, kartaga tushib yuboraman endi. Kartani jo'natib yubordim. 4 million pul chiqaribdi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimizga xush kelibsiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Azizlar, hozir biz Anasxon akamizning sexlaridamiz. Albatta. Bu akamiz mana bunday so'nggi fasondagi darvozalarni ishlab chiqaradilar. Bu yerda hozir adashmasam fasonlar juda ham ko'p aka. 15 ta 16 ta bor, xudo xolisa. 15 xil. 15 ta 16 ta xudo xolisa darvoza bor. 15 xil fasonlar bor. Bor albatta. Xo'p, hozir bu darvozalarni akamiz bilan birgalikda ko'rsatib, tanishtirib o'tamiz. Aka, bu dastavka xizmat qanaqa bo'ladi? Dastavka xizmati inshaalloh O'zbekiston bo'ylab sinfga qilib beramiz. Qo'shin davlatlarga, neytralkacha xudo xolisa olib borib beramiz xudo xolisa. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmati mutlaqo bepul inshaalloh. Mutlaqo bepul. O'zimiz mashinamiz bor, o'zimiz yuklab olib borib sinfga qilib beramiz. Ha, bitta narsani unutmaylik. Darvozani biz zakaz qilishsa inshaalloh bizga ishonib, xudo xolisa yo'qsa pul berishadi. Yo'qmasa qaytarib ketaveramiz, o'shatini esdan chiqarmaymiz xudo xolisa. Ha, darvozamizni olib borgandan keyin uy egalari darvoza menga ma'qul bo'ldi deyishsa, keyin pul berishadi. Ha, agar yo'qmasa qaytarib ketaveramiz. Bizga pul muhim emas. Lavs. Lavs. Bizga egalarning roziligi muhim. Pul ikkinchi o'rinda turadi. Birinchi o'rinda egalarining roziligi kerak. Nima uchun desangiz, har qancha pul ko'p bo'lgan sari bitta odam norozi qilib pulni olsak, baraka topmaymiz. Birinchi o'rinda bizga egalarni rozi rizoligi kerak, o'shanda biz baraka topamiz. Nima ish qilishimizga qat'iy nazar. Aka, yo'qsa darvozalarni tanishtirishni boshlasak. Albatta. Xo'p, aka, bu yerdan tashqari yurtdoshlarimiz internet tarmog'idan zamonaviy bo'lgan darvozani rasmini tashlashsa, birga bir qilib turib ham o'xshatib berasizmi? Xo'p, juda nozik masalani savol berdingiz. Ko'pchilik ko'rsangiz, albatta deydi, birga bir deydi, yo 100ga 100 deydi. Endi 100ga 100 qilib olmaydi. Nima uchun desangiz, xudo xolisa kamida 90 bo'ladi yo 95 bo'ladi bizga. 100ga 100 qilib beramiz desak, yetta yolg'on aralashmasa xorom bo'ladi. 90 yo 95 bo'ladi xudo xolisa. Lekin o'xshatib berasiz. O'xshatib beramiz. Endi nima uchun 100ga 100 bo'lmaydi degan savol kelsak, 100ga 100 bo'ladi xudo xolisa. Faqat darvozalarning razmiri bo'lish kerak. O'sha tanlashgan darvozalar razmiri boshqacha razm bo'lishi mumkin. O'ylar razmi boshqacha bo'lishi mumkin. O'shaning uchun 100ga 100 bo'lmaydi, 90 yo 95 bo'ladi xudo xolisa. O'sha tomonlaridan farq qilish mumkin. Ancha farq qilish mumkin. Agar razmi bir xil bo'lsa, xudo xolisa shuni o'zi biladi. Aka, yo'qsa boshlasak. Albatta. Mana bu darvozamiz Samarqand darvoza 2023 yil 2024 yilda eng trendda bo'lgan darvozamiz. Xo'p, bu darvozamiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Darvozamiz eniga 3 metr, balandligi 3 metr, ikkita chekkasidan 35 sm'dan adinachkalar bor. Adinachkalar ham 2 qavatli bo'lgan, 1 qavatli emas. Buni tagida alohida bitta list
bir uchli lift bor, uning orqasida mana ikkinchi qavat liftini bosganmiz. Mana bu yerlarga ham e'tibor bersangiz, darvozani asosan biz silliqqa ishlamiz. Germetex chotir sepilmaydi. Xudo xohlasa darvozamizni ikkita yoni tagi shvellar ishlatilgan, tevalarga profil ishlatilgan, tevada asosan yuk uchamaydi. Xo'p, darvozamizni eshigini mana bu yerda bo'ladi, bu yerda zamoklari bo'ladi. Mana bu yerda kovinli gullari bor. Xo'p, bittanasini e'tibor berib o'tamiz. Kovinli gullarimiz ko'pchilik suvarka qilib o'rnatib qo'yadi. Biz bu kovinli gullarning o'zini ham alohida samerezuzda qotirganmiz. Keyinchalik darvozani tag qismlarini yuviladigan bo'lsa, ash samerezni o'zidan bo'shatib baqa olib, yana tagini artib tozalab, yana qotirib qo'ysa bo'ladi. Xo'p, buni nima uchun samerezda qotirilgan desangiz, biz buni suvarka qilgandan keyin tagida kraska tegmay qoladi. O'shaning uchun taglarga ham kraska sepib, kovinli gulni yana keyin qotiramiz. Bemalol artib tozalasa bo'ladi. Xo'p, tevada mana adnanachkalari bor. 45 santimetr baqa, 45 santimetr tevaga chiqqan. Mana bu yerga mana trubalarni qo'yganmiz, xudo xohlasa. Mana keyin bittanasiga e'tibor beramiz, darvozani har qancha katta o'g'ri bo'lgan sari oshiq-moshiqlarni o'ziga yarashasini qo'yish kerak, i pochimliligini qo'yish kerak. Nimaga desangiz, pochimliligini qo'ysangiz, ochilib yopilish ham yengil bo'ladi. Xudo xohlasa yillar davomida xizmatingiz qiladi. Xo'p, bu darvozamiz YouTube platformasida ko'rsangiz 1.300.000, 1.400.000 so'mdan qilibdi-chiqqan. Biz xudo xohlasa 1.200.000 so'mdan O'zbekiston bo'ylab inshaalloh olib borib ustunovka qilib beramiz. Yana bitta ma'lumot, darvozani olib borib ustunovka qilib beramiz. Darvoza uyini egalariga yo'qsa pul beradilar. Yo'qmasa qaytarib olib kelaveramiz. Nima uchun desangiz, bizga darvoza muhim emas. Bizga darvozani olayotgan odam roziligi muhim. Nima uchun desangiz, biz qanaqa ish qilishimizdan qat'iy nazar, bitta insonni rozi qilib, topib pulini olsak, inaki baraka topamiz. Norozi qilib pulini olsak, hech qachon baraka topmaymiz. O'shaning uchun bizga zakaz qilishadigan bo'lsa, xudo xohlasa, video jarayonlarini tashab turamiz. Suvarkadan chiqqan jarayonni, kraska bo'lgan jarayonlarni puni resmga video qilib jo'natib turamiz. Darvozamiz tagidan gruntovka sepganmiz. Toza banko, GK 2 kraska, toza lak sepganmiz. Xo'p, olib borib ustunovka qilib beramiz, xudo xohlasa. Zamonlarni zo'bir zamon qo'yib beramiz. Xo'p, bu darvoza hozir albatta bu darvozamiz ayni paytda trendda turgan fasonlardan bittasi. Xudo xohlasa. Juda ham ko'pchilik zakaz beryapti. Albatta. Va har bir xonadonga yarashadigan darvozalardan bittasi. Xudo xohlasa. Lekin bu darvozamizning bitta nozik tarafi bor, bu arkasi. Arkasi albatta. Arkasini profildan qilganmisiz yoki listdan qilib turib chiqarganmisiz? Xo'p, sotuv masalasida yolg'on gapingiz xoramarlashib qoladi. Rost gapirish kerak. Bu arkalarning o'zini, mana bu yerlarning o'zini mana arkasi, to'g'rimi? Mana shu arkasini pul nima list bu. Bu profil o'zi emas, profili bor buni orqa tarafida. Mana bu yerlarga umuman shkovlovka ishlamaydi, xudo xohlasa bu list o'zidan chiqarganmiz. List o'zi bu. Nasib bilan bitta list bosganmiz. Mana oldidan orqa tarafida profil bor, lekin mana oldidan bega umuman shkovlovka degan narsa ishlamagan. Biz oldidan list bosamiz. Arkasiga kafolati bor. Xudo xohlasa tenjanimiz sog' bo'lsa garantiya beramiz. Undan keyin YouTube platformasida ko'p ko'rasiz, darvozaga qancha garantiya berasiz deyilsa 10 yil, 15 yil deyiladi. Ertaga bormizmi yo'qmizmi xudo biladi. Biz qanaqa gapirasiz desangiz, biz 5 yil davomida tenjonimiz sog' bo'lsa, biz qilgan darvozaning kraskasi ko'chadigan bo'lsa, borib bekor sib beramiz xudo xohlasa. Ishimizga xudo xohlasa 100% javob qilamiz. Yana aka bu internet tarmog'ida ko'rgan bo'lsangiz, bu darvozamizni 1 milliondan ham, 1 million 100 mingdan ham qilib beraman deyshyapti. Bu darvozamizni narxini sal arzonroq qilasizmi? 1 milliondan qilsa bo'ladi. Endi 1 milliondan qilsa bo'lmaydi deb bo'lmaydi. Atmoqchi bo'lgan narsamki, hamma narsa puliga yarasha bo'ladi. 1 million 200 ming so'mdan biz 1 million 300 ming, 1 million 400 ming aytilgan materialdagisini qilib beramiz xudo xohlasa. O'shanda ham profillarimiz ikkita yo'ni, tagi 8 to 1.7 sentga qilib beramiz biz. Ichini 6 to 1.5 sentga qilib beramiz. Qora profil. Qora profil bo'ladi. Ish tanga sirkul o'lchovlishadi. Biz darvozani butchagini fors qilib, butcha qilib kesib ham qilib beraveramiz. Atali biz ochib qo'yamizki, nima uchun desangiz, ertaga borganda egalar shtangi sirkullar bo'lsa o'lchab olaveradi. Biz ishimizni javob beramiz. Undan keyin bitta ish qilish kerak, nima ish qilish kerak desangiz, har bitta odam bitta ish qilishdan oldin shu ish qilibdimanmi, egasi ko'rmasa ham xudo ko'rib turibdi deb ish qilsa, topgan pulida, topgan ishidan barakasi bo'ladi xudo xohlasa. Aka, bu darvozani yurtdoshlarimiz uzoqroq joydan zakaz qilishsa, qanday qilib ko'rib borishlari mumkin? Xo'p, uzoqroqda endi buni ko'pchilik bizga Rossiyadan, Qozog'istondan, Qirg'izistondan, qo'shni davlatlardan zakaz qilishadi. Xo'p, joylarni aytsa, biz borib, razmirlarni o'lchaymiz. Endi qanaqa bo'ladi desangiz, misol ular Rossiyada, biz O'zbekistonda bilamizmi?
qayda bo'lishimizdan qat'iy nazar mu'min musulmon bir-biri bilan aka-uka biladi. Daftarga yozamiz biz, bismillah rahmon rahim deb chertotini chizamiz, metrlarni yozib egalarga jo'natamiz. Manga ma'qul bo'ldi desalar, inatiga yozib qo'yamiz daftarni. Bitqizgan darvozamiz uyiga egalarga yo'qsa pul beradilar, yo'qmasa qaytarib olib kelganda yozib qo'yamiz, okaga jo'natamiz. U dokument bo'ladi. Mana qancha pul zakolat olsak-ham, shuni zakolatni video olib, o'zimiz jo'natib yuboramiz. Mana mancha zakolat oldi deb, egalar ko'ngillari xotirjam bo'lish uchun. Ha, muhimi halollik. Halollik albatta. Albatta. Birinchi o'rinda. Birinchi o'rinda halollik. Haliga mu'min musulmon odam o'ziga qanaqa yaxshilik ravo ko'rsa, qolganlarga ham o'shani yaxshilik ravo ko'rsa, o'shandan hammasi yaxshi bo'ladi inshaalloh. Ha, bu navbatdagi darvozamiz albatta 2 yil avval trendga chiqqan. Albatta, albatta. Lazerli. Lazerli high-tech usuldagi lazerli darvozamiz. Xo'p, bu darvozamiz endi men tanishtirib o'tamanki, bu darvozamiz o'z Samarqandga o'rnatdi. Samarqand Urgutga o'rnatdi. Bahodir aka degan akaning uylariga o'rnatdi. Bu darvozadan o'zi akamni o'zi ikkita zakaz qilganlar. Ikkita darvozani olib borib ustunovka qilib berdi, inshaalloh ishimiz yoqibdi. Mana uchinchisini ham zakaz qildilar. Bu darvozamiz 3 qavatli, 2 qavatli emas, 3 qavatli. Mana bitta narsa yetib. Qanaqasiga bu 3-chi qavat? Orqa tarafidan lisk bosganmiz buni. Ha, 3-chi qavatda bor. Orqa tarafidan ham lisk bo'lsa, ichiga pok solib, pok tagidan siklovat solib, 3 qavatli qilib qilganmiz. Mana bitta narsa yetib beramiz. Darvozani ikkita yoniga, tagiga 8-4-1-7 sentga qilganmiz. Oshiq-moshiq o'zini tevini o'ziga ikkita ham qo'yganmiz. Darvoza og'irligi hisobiga. Mana mana bu lazerli o'ydirib chiqamiz. Mana bey yugandan keyin mana tagini ochib qo'yganmiz. Ertaga suvi to'planib qolmaydi, zangpani chiqarmaydi, xudo xohlasa. Bu darvozamizga ham gruntovka sepkamiz. Gruntovkadan keyin bankovka kraska, bankovka lak sepkamiz. Mana bu yerni o'zini polni stronni o'zi egdirib chiqarganmiz biz. Mana aka bitta narsa e'tibor berasizlar. YouTube'dan ko'p darvozani ko'rasizlar. Asosan biz silliqqa ishlaymiz. Germitex degan narsa juda kam sepamiz. Iloji bo'lsa sepmaymiz. Nimaga desangiz, silliqqa ishlasangiz darvozani kamchiligi aybi chiqadi. Bitta yangilik bor, xudo xohlasa YouTube platformasidagilarga. Biz bunga davochik qo'yganmiz. Biz mana ko'pchilik o'yda yosh bolalar bo'ladi, eshikni ochadi. Ochgandan keyin u o'sha ochilgan holatda qolib ketadi. Ha, biz bunga mana davochik qo'yib berganmiz. Bismillah. Mana qarab turing. Orqada hech kim yo'q mana. Mana u uzsekin qaytar avtomatchisga to'xtaydi mana. Ha, bu, ha, lekin GM mashinalari ham xudo xohlasa. Xudo xohlasa, mana qarang, yana bir marta e'tibor beramiz mana. Ochdik. Bu avtomatchisga mana to'xtaydi bu, mana qarab turing. Hamma darvozamizda bormi? Yo'q. Bunga atalab qo'ydik siz kelishingizga, xudo xohlasa. Yurtdoshlarimiz bizga zakazsa, buni ham qo'yib beramiz. Zakazga qarab turib, ha, qo'yib berasiz. Ha, bu besplatni qo'yib beramiz biz. Buyurtma bersa, inshaalloh olib borib o'rnatib beramiz. Besplatni qo'yib beramiz. Aka, albatta darvozamizda bu zamoklar ham muhim, chunki eng ko'p ishlaydigan narsa bu zamoki. Zamoklarini qanaqasidan qo'yasiz? Xo'p, zamokni xolasi zo'bir qo'yib beramiz. Xolasi 1 baltika qo'yib beramiz. Xolasi stimul qo'yib beramiz. Xudo xolasi hammasi ish bajaradi. Xo'p, darvozamizni aytib o'tmayman. Mana ikkita yoni tagi 12 li shvellar bo'lgan. Rossiyskiy shvellar xudo xolasi, tevalari 12-8 profil bo'lgan. Chekkalari 8-4-1-7 senka, taglari ham 8-4-1-7 senka bo'lgan. Bu darvozamizni YouTube platformasida ko'rsangiz, 3 qavatligini 1 450 000, 1 500 000 deyishgan, 1 350 000 qilib beramiz 3 qavatligini. Eng zo'ri. Aka, 1 300 000. 1 300 000. Bitta ikkita emas, ko'proq zakaz olasiz. Xudo xolasa. 1 300 000 dan, xudo xolasa. 1 300 000 qilsa bo'ladi, xudo xolasa. Faqat yo'nini 10 li shvellar qilinadi-da. Bu 12 li shvellar bo'lgan, TVsi ham agar buni 10 li shvellar qiladigan bo'lsa, TVsi ham 10-5 bo'ladi-da, 12-8 bo'lmaydi. Ikkita yo'ni ham, tagi ham 12 li shvellar bo'ladi. Xudo xolasa. Bundagi sifatli holatda 1 350 000 dan 1 350 000 3 qavatligini. 3 qavatlisi. 1 250 000 so'mdan 2 qavatligini. Mana o'sha gapimiz gap, olib borib ustunovka qilamiz. Yo'qdi deysa pul berishadi, yo'qmi deysa qaytarib kelamiz. Oldi orqasi bir xilda bo'lsa-chi? Orqa orqasi bir xilda bo'ladigan bo'lsa, 1 550 000 qilib beramiz. 1 550 000 orqa oldi qanaqa bo'lsa, orqasi ham shu holatda bo'ladi. Xo'p, bu darvozamiz o'sha 3.40 ga balandligi 4 metr bo'lgan. Bu darvozamiz ham Samarqandga high-tech, bular nerjevka bo'lmagan. Oka aytdilarki, menga nerjevka qo'yib beraman. Ashu oddiy bo'lsa, o'zining holatida bo'lsin dedilar. High-tech usulda mana ruchkalarni qo'yganmiz. Ha, mana bu yerlarni mana list o'zidan chiqarganmiz, o'zimiz kesib. Mana bu yerlarni stanovda egdirib chiqarganmiz. Bu darvozamizda asosan mana bu joyda nerjevka bo'lardi. Nerjevka bo'ladi albatta. Mana bu qismida. Bo'ladi albatta. Yaltiroq yoki qora? Qora. Xolagini qo'yib beramiz. Xolasa yaltiroqdan, xolasa qora, xolasa stalni qo'yib beramiz. Nikelligini. Atkanlardan qilib beramiz. Bu darvozamiz 3.40 ga, balandligi 3.50. Xo'p, bu darvozamiz 2 qavatli bo'lgan. Xo'p, ikkita yoni tagi shvellar bo'lgan.
Çekkelerin zazor yapışıyor. Bir yemge bir yemge. Biz zaten biz işletemiz. Hani kurusuz ha. Hele yolları uçurup koymayını. Çıkar taraftan kalatıyı olduğuna karşı çıkar kurumayını. Biz zaten çekkelerin bir yemge ayrılandırıp. Orkalıya center zaman koyduğumuz. Yine bir tanesini itibar veremez. O zaman orka tarafının kusursu olmamız doğrusunu. Şimdi orka tarafı bek. Center zamanı uzunca hemen planka koyuyordu. Plankanın su arka kılıp koyup koyuyordu. Ertek o center zamanı uç yopkanını iş kozası. Hele günü balalaketi kesik yara buraya. Biz onu akımakamız, biz onu samirizi uzun kotirip koyuyoruz. Samirizi boşetiyorsunuz, lise olasınız, center zamanı yani almıştır, yani kubu koyuyorsunuz. Yani su arka, bu arka dediğiniz nasıl tekmeyordu. Keyinçelik center zamanı remont kılış imkanıydı bu. Ha, şimdi kanayın. Ben şu su arka tekken aslında pulunu kesik kanakayı, o samirizi kotirip koyup, onu yani başka da almıştırıp koyuyoruz kanakayı. Hele ette kras kesik iş kozatmaydı yani. Su arka kılınmaydı, koymaydı, kras kılınmaydı, icra yapamaydı, öşücü olarak. Ha, bu da rozamız ama şimdi Lazerli doğruza, bu darozamız Samarqandga, Bulung'urga Samarqandga. Bu darozamızın fasonu sal boshqacharoq. Boshqacharoq. Gulları sal boshqacharoq. Albatta, nerginnakka yo, faqat bu boshqacharoq ko'rinishda, nimaga desangiz, buning kletkasi alohida chekkada bo'lgan, nerginniki o'rtada bo'lgan. O'katdilarki, o'ka-o'kamiz ikkisiniki yonma-yon. Siz bizga yasab bering, xudo xolasa, olib kelib ustunovka qilasiz, inshaalloh yo'qsa, yana biz ukamizga xudo xol zakaz qilamiz deydilar. Oldu, xudo xolasa mana darvozalarni bitqizdi, okaga jo'natdi, okaga yoqdi xudo xolasa. Bu darvozamizni ikkita yo'ni tagi shveldir bo'lgan. Mana bu yerlarga 3ga 2 aylantirganmiz. Ko'pchilik bunga 2ga 1 ishlatadi, 2ga 2 ishlatadi, yo palas ishlatadi. Biz mana ishini zazorga yopish uchun 3ga 2 abzatini almashtirganmiz, aylantirganmiz. I nerga tomoniga ham admanga qilganmiz. Ko'pchilik buni admanga qilmaydi. Bitta narsani e'tibor berib qo'yinglar, qarang. Mana bu ishiga, mana admankasi bor. Mana zamokka qo'shimcha qo'yganmiz, o'shanda bilsa bo'ladi. Ha, mana bu yerga ham mana 3ga 2 aylantirib, admanga qilib qo'yganmiz, yolg'on ish qilib. Bu tomoniga ham. Buni ham lista 1.8 list bo'lgan, 2 qavatlik, ichlari 2ga 2 aylantirganmiz. Xo'p, nerjevaga qo'yganmiz abzatini. Xo'p, bu darvozamizni 1 million 250 mingdan qilib beramiz. 10 shvellarda xudo xolisa. Hozir bu darvozamizni mana bu qismi albatta list. List albatta. Bu yerlar list, profil, temir. Temir albatta. Lekin mana bu nerjevakasi, keyinchalik chizilib yoki qanaqadir shikast yetmaydimi? Xo'p, endi buni kafolati bormi? Chizilmaydi. Deyish yo'q, notonasi o'zi. Yolg'on gapdi. Bu chiziladi. Nima qilib chiziladi? Endi biror narsa chizadigan bo'lsangiz, chiziladi. Qasddan. Ha, qasddan yosh bolalar miqib-qitami yo'q, birorta tig'li narsada chizsa chiziladi. Lekin undan og'iga chizilmaydi bu. Endi buni chizilmaydi desa yolg'on bo'lib qoladi. Mana bu yerlar ham o'sha lazerni yiqganmiz. Buni ham o'sha taglarni abzatini ochib qo'yganmiz. Kraskalar ham o'sha mokri asfalt GK2 bo'lgan. Xudo xolasa grant sivib ham. Xohlasa bunaqasidan, xohlasa boshqa sividan qilib beramiz xudo xolasa. Pulini ham o'sha 1 million 250 mingdan inshaalloh qilib beramiz. Center zamok, zamonlar zo'r bir zamok. Ha, bu darvozamizni ham obor ustunovka qilamiz. Yo'qsa pul berishadi, yo'qmasa olib kelaveramiz. Aka, bu dastavka xizmat qanaqa bo'ladi? Dastavka xizmati O'zbekiston bo'ylab inshaalloh olib borib ustunovka qilib beramiz. Bepul. Bepul. Dastlab hamma narsa o'zimiz ham bo'ladi. Olib borib, ustunovka qilib beramiz, xudo xolasa. Ish jarayonlarini resmga, videoga olib tashlab turamiz, xudo xolasa. Uy egalariga. Xo'p, mana keyingi darvozamiz ham inshaalloh Samarqand darvoza, Andijon viloyati va bundan xudo xolasa. Bu darvozamiz ham iniga 3, balalligi 3, nergi darvozamiz Samarqand darvozamiz sherigan, faqat bu boshqacha ko'rinishi, boshqacha dizaynda. Tevillar ham shu qovunli gul bo'lgan, xudo xolasa. Chekkalari mana 35 sm'dan adinadan ichkariga bor, chekkalari mana 8 sm'dan ichkariga kiradi. Ha, mana bu yerlarda mana tombalari bor. Yana ko'pchilik e'tibor beramiz, mana doro zakaz qilgan bitta narsaga unutmani. Mana bu list o'zini ko'pchilik o'zini qo'yib qo'yadi, bir qavat list o'zini qo'yadi. Biz buni mana bu list boshqa list, bu list boshqa list. Mana tagida abzatni bitta list bor, 2 qavatli bo'ladi. Mana bu yerga biz 8-8 profil qo'yganmiz. Teviga, teglarga, tevesiga qovunli gul qo'yganmiz. Xohlasa buni o'ziga truba ham qo'yib beraveramiz. Mana bizniki mana har bitta mana ustunlarimiz ham 2 qavatli bo'lgan, 1 qavatli emas. Mana bu list o'zi emas-da, buni tagida list bor, 2 qavatli bo'ladi. Ha, mana bu yerdan ham polni 2 qavatli stiklovata solganmiz. Xudo xolasa nega ahamiyat beramiz, darvozaga biz glansli qilamiz. Eng xolasa matvi qilib beramiz. Na germetik sepamiz, chutr. Agar chutr sep beramizga bo'la-bera deysa, 1 million 150 mingdan qilib beramiz. Nima uchun 1 million 150 mingdan qilib berasiz desangiz, chutr sepsak, darvozaga kamroq ishlov beramiz. Ya'ni suvarchiga ham, kraskaga ham kamroq ishlaydi uning ustida. Nima desangiz, choklarni yaxshi ishlamaydi. Mana bu yerdan polni jirullab chiqmaydi. Buni o'zini suvarkasi o'zi ham qolib ketaveradi, polni germetik sepsangiz, tagi qolib ketaveradi. Biz nimaga silliqqa ishlaysiz desangiz, darvozaning kamchiligi chiqadi o'shanda.
Endi chotir sepish kerak, sepmas kerak, orqasiga sepsangiz bo'laveradi. Endi oldiga endi asosan ko'rinishga, vidiga o'z silliq ishansa, xudo xolasa nur ustiga alo nur bo'ladi. Bu darvozamizni O'zbekiston bo'ylab ustanovka qilib beramiz, xudo xolasa. Bu darvozamizdan juda ko'p o'rnatdik. Xo'p, bu darvozamizni uch qanotligi ham bor. Ishiga alohida qilib qilsa ham bo'ladi. Endi razmiga qarab bo'ladi hammasi. Xo'p, bu darvozamizni ham 1,250,000 dan xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab o'rnatib beramiz. Endi nima uchun 1,250,000 dan bo'ladi desangiz, 50,000 dan qo'shilsa, ikkita yoni tagi 8,4 bo'ladi, stenkasi 2 stenka bo'ladi. 1,5 1,7 bo'lmaydi, 2 stenka bo'ladi. Nima uchun desangiz, asosan darvozaning og'irligini ikkita yoni ko'taradi, tagi esa suv ko'p tagida boshqa bo'ladi, chirimasligi uchun asosan ikkita yoni bilan tagini 2 stenka qilish kerak. O'shanda 1,250,000 dan qilib beramiz, eng originalini. 1,350,000, 1,400,000 o'rnatgan bo'lsa, 1,250,000 zo'rni qilib beramiz. Agar germetek siyib beraveringizga bo'laveradi desa, 1,150,000 dan qilib beramiz. Darvozamiz materiallar qalin, baquvvat bo'ladi demoqchisiz? Albatta. Xo'p, o'shmoshuqlar pochimlini bo'ladi, ikkita yoni tagi shvellar bo'ladi, bezuloq bo'ladi. Hozir mana shu darvozamizni uzoqroq joydan zakaz qilishsa, bu qanaqa holatda jo'natib olib borib berasiz? Xo'p, ya'ni darvozamiz shunday holatda bo'lsa, borganda ham qayergadir shikast yetmaydimi? Xo'p, shikast yetadi, hamma darvozada. Yetmaydi deb bo'lmaydi. Endi xudo xolisi qo'ldan kelgancha shikast yetmadigan qilib olib boramiz. Mabodo ebeti chizilib qirilib qolgan bo'lsa, kompressor olamiz. Kompressorda o'zining kraskasini lekin olamiz, o'sha o'zi siyib beramiz. Ha, darvozamiz xullasi qandoq bo'lsa, o'shandoq boradi. Xudo xolisi, xudo xolisi. Endi biz qana qarang, olib boramiz, ustanovka qilamiz, ha? Uy egalariga aytamiz, mana darvozani siz xudo xolisi zatgandakka qildik, sizga yoqdim deymiz. Ha, yoqdi desalar, lekin xudo xolisa roziligini olib duolanib kelamiz xudo xolisa. Xo'p, mana bu keyingi darvozamiz. Bu darvozamiz Qashqadaryoga o'rnatiladi. Iniga 5 mitrdan katta bu darvozamiz. Hozir buni ikkita yonida adrenalichkasi bor, u og'da ko'rsataman. O'rtasida ham adrenalichkalar bor, tevesida tumbasi bor. Bu darvozamiz 3 qavatli bo'lgan. 3 qavatli. Mana bitta. Hozir bu darvozamiz 3 qavatlimi? 3 qavatli darvoza. Endi bitta narsa e'tibor beramiz. Mana bu ikkita yoniga taglarga 8,4 ishlatganmiz, 8,4ni ham 2,5 stenka ishlatganmiz. 2li 2,2 emas, 2,5 ishlatganmiz. Okaga aytdimki, oka o'zi mebel chekadi. YouTube'da juda ko'pchilik darvozalarni ko'ribdilar. Uka, sizning ishingiz yo'q dedilar. Xudo xolisa sizga ishondim dedilar. Men chiroyli qilib kilomat bersangiz bo'ldi dedilar. Bo'ldi, xo'p dedim. Xudo xolisa ishlarini boshladik, ish jarayonlarini rasmga, videoga tashlab turdim, ko'rib turdilar. Bu yerda o'zim ta yaqinlari bor ekanlar, ular ham kelib ko'rib turdilar. Na, Boburjon aka, mana shu darvoza bilan mana darvozani yaqinroqdan bitta ko'rsatib o'tamiz. Nimasini ko'rsatib o'tamiz uka desangiz, qarang. Mana bu darvozani mana ikkiga ikki qo'yganmiz-a, vibro qo'yib bunga pok solganmiz. Mana bunga. Mana. Pok solganmiz bunga, mana vibro ko'tarilib turibdi-a, 2-2 bilan. Ha, shum yo'qolish uchun. Ha, mana buni qarang. 2-ga 2 ni ichiga bu siklovata qo'yilgan. Mana siklovata qo'yilgan, mana vibro ko'rsiz 2-ga 2 dan pastda turibdi. Bunga faqat siklovata solingan xolos. A, mana uni o'ziga pok solingan. И buni orqa tarafidan yana siklovata solib, orqasiga yana pok solingan. Bu 3 qavatli bo'lgan. Darvozada shum yo'q. Shum yo'q umuman. Bu bitta qanotining o'zini agar beyuzda polni tirish imkoniyati bo'lganda bir 30-35 odamlar tiklash kerak darvozani. Endi mana Ramazonning kunida ko'pchilikka mol kelmasin deb turib, o'zim 8 kishi 10 kishi bo'lib qanotlarni sekin-sekin qo'yib, shunaqa qilib terib oldim, xudo xolisa qo'ldan kelgancha. Aka, hozir bu darvozamiz og'ir bo'lsa, katta bo'lsa, olib borgandan keyin qanday qilib o'rnatasiz? Olib borgandan keyin nalishigini o'zini alohida teramiz. Terganimizdan keyin uni eyizda suvarka qilib, bir 20 ta 25 ta odam bilan uni tiklaymiz. Tiklab bo'lganimizdan keyin uni shtirlarni qo'qib turib, shtirlarni o'ziga pulni parlatga qo'yamiz suvarka qilib, nalishini. Na qonatini o'zini 8 kishi bo'lib ko'tarib, oshiq-moshiqni solamiz. Oshiq-moshiqlarning o'zini ham tevani o'ziga 2 ta pasi bitta 3 ta dan qo'yganmiz har bitta qonatga. Hatto men kletkani o'ziga 2 ta dan qo'yganmiz. Kletkani o'ziga 2 ta dan qo'yganmiz. Xudo xolisa yillar davomida egalarining xizmatini qilsin, biz haqimizda xudo xolisa yaxshi fikrda bo'lishim degan maqsadda. Hozir bu darvozamiz 3 qavatli bo'lsa, narxi qanaqa bo'ladi? Narxi 1,450,000 dan bo'ladi, 3 qavatligi. Eng zo'ri. O'shanda 1,8 lis bo'ladi, orqa tarafi 1,5 bo'ladi, orqasi ham shumka bo'ladi, oldi ham shumka bo'ladi. O'shanda 2 qavatli darvozani, 3 qavatli darvozani, 2 qavatli deman, 3 qavatli darvozani ham orqa tarafidan ham oldidan shumka bo'ladi, divan shumka bo'ladi. 3 qavatlinik. 2 qavatlinik faqat oldidan bo'ladi, xolos. Mana bu darvozalarimizga faqat ashi oldidan bo'ladi, orqasidan bo'lmaydi. Bu darvozani 3 qavat bo'ladi, orqa tarafidan ham bo'ladi. Shundan keyin bitta narsani e'tibor yuritib o'taylik. 2 qavatli deyiladi-ku darvozani.
همه ایک خواهدلی دیده فقط ایتبار برال نمیست گرسنگ منه منشتی سمرقند داروزمزی هم فقط منشتق گلدر بگن جوات ایک خواهد بولده خوگن جوات ایک خواهد بمان پول نی خوالت من پول نی خوالت من اونو اولداش کرم از اوشنه بتن اصلا تشون ترد کن اودان پول نی همه یقین تشون ترد کن یخشی ده منشتق لیستر اشتگن جوالان اوز ایک خواهد بولده ko'pchilik aytdim sizga mana bu yerlarni o'zidan bir qavat qurib biz ikki qavatli qilganmiz agar uch qavatli bo'ladi olmasa uni orqa tarafidan ham pok so'yiladi orqa tarafidan xuddi shunaqa list desalar shunaqa list qadiladi yo'q tekkisi bo'lsin desalar biri beshmi biri uchmi biri sakkizmi list qadiladi o'shanda uch qavatli bo'ladi bu ikki qavatli darvozalar shunaqa bo'ladi ho'p keyingi darvozamiz haqida tanishtirib o'tamiz bu darvozamiz Haytek bu darvozamizni hozirgi paytda juda ham ko'p ko'ryapman chunki bu darvozamiz salitni fason skromni. Xo'p, bu darvozamiz qisqacha tanishtirib o'tamiz. Darvozamiz iniga 390, balandligi 3.5 metr bo'lgan, 2 qavatli bo'lgan. Mana biz buni stanovni o'zida egdirib chiqarganmiz. Dililini o'zini ham ko'pchilik buchcha asfalt ishlatadi, yo palasa qo'yadi. Biz stanovni o'zida mashinalarni o'zini ham gipkada egdirib chiqarganmiz. Gepken o'zi egib chiqilgan ishlarga pok so'ramiz. Bu listimiz bittami hozir? Bu yerdan boshlab bu yergacha bitta. Stanovni o'zida egdirib chiqarganmiz. Ko'pchilik bega buchcha asfalt qo'yadi yo truba qo'yadi. Biz stanovni o'zida egdirganmiz. Как будто ertaga xudo xolsa yillar davomida xizmat qiladi. Bu yerda zamaska pamaskuncha ishlamadi. Shpirt suvi totib bo'ladi xolos. Xo'p, darvozamizni ikkita yoni 8-8 profil bo'lgan, tag shveller bo'lgan. Profillarimiz 6x4, 1x5 stenkada bo'lgan. Listimiz 1x8 list bo'lgan. Xo'p, kimga shunaqa darvoza kerak bo'lsa, 1,150,000 dan 2 qavatligini O'zbekiston bo'ylab ustunovka qilib beramiz. Aka, hozir bu darvozamizni men yurtdoshlarimizga ham tavsiya qilaman, chunki darvozamizni mana bu joyi menga juda ham yoqadi. Darvozamizni yuvgan paytingizda bu joyda suv to'planmaydi. Pastga oqib ketaveradi. Ha, bu to'planib qolmaydi. Boshqa darvozadan ko'p darvozalardan keyin yuvilgandan keyin mana bu yerlarga suv o'rnab qoladi. Biz buni gipkada egdirib chiqarganmiz. Bu yerda suv pastga tushib ketaveradi. Onlar qomayın, xudo xolsa, uncha-munchaga. Shu tarafi menga yoqqan to'g'risi. Keyin darvozamiz skromniy. Skromniy. Oddiy. Oddiy. Aldan tomonga qilib bir xilda sepilgan. Har qandoq xonadonga tushadigan fasonlardan bittasi. Xudo xolasa. Xo'p, bu darvozamizni 1,150,000 so'mdan o'sha ikki qavatligini olib borib o'rnatib beramiz. Xohlasa bir qavatdan qilib beramiz. Bir qavatligi 1,100,000 bo'ladi. Faqat ikki qavatlik nima farq qiladi? Buni ham aytib qo'ya. Mana bu uchta dilida. Mana bu tagidagi sandiqchalarda bo'ladi. PVC'da, dilelerde bo'ladi xolos. Ashyolar ikki qavat bo'ladi. U ikki qavat bo'ladi degani bu oldidan boshqalar ishlaydi, orqasi pulni bitadi ishlaydi degani emas. Mana shu dili bo'lgan joylarni o'zi ishlaydi xolos. Hali ko'pchilik noto'g'ri tushunishi mumkin, ikki qavatli doraza deb turib, ikki qavatli doraza mana shu dili bo'lgan joylarni ikki qavat deyiladi. Xo'p. Mana keyingi dorazamiz bo'lsa, bu dorazamiz Buxoroga o'rnatiladi. Xo'p, okomiz Rossiyada zakaz qilganlar, xudo xolisa o'zlari ham kelibdilar. Darvozamiz iniga 3.16, balandligi 2.70, tevalari lazerli qilib berganmiz, havo aylanib turish uchun, chekkalarga nerjevka aylantirganmiz, profillarimiz 6x4, 1.5 stenkada bo'lgan, oshiq-moshiqlarning o'ziga ham, okamanga ikkitadan qo'yib bering deganlar uchun ikkitadan qo'yib berganmiz bunga ham. Bu darvozamizni 1,200,000 so'mdan qilib beramiz. Eng zo'r variantini, o'sha ikki qavatligini olib borib ustunovka qilib beramiz. Germetex sepmaymiz. Agar Germetex bo'laveradi menga deysa, 1,150,000 dan qilib beramiz. Nimaga Germetex desangiz, Germetex ko'proq ishlamaydi darvozaga. Endi ishlaydiganlar ham bor, yo'q emas. Lekin ko'pchilik ishlamaydi. Mekanlik Germetex tagida qolib ketadi deb turib. Mana bu yerdan chekkasidan ko'rsatsangiz, mana oshiq-moshiqlarni ham tevani o'ziga ikkita qo'yganmiz. Past o'ziga yana bitta qo'yganmiz. 3 tane qo'yganmiz. Xuddi mana shu kichkina darvozaning o'ziga ham 3 tane oshiq-moshiq qo'yib berganmiz. Bu darvozamiz ham 1,250,000 dan xudo xolisa qilib beramiz. Xo'p, keyingi darvozamiz mana Toshkent fason darvozamiz. Bu darvozamiz 1-3 list bo'lgan, yo'llari 8x6, taglari 12x4.5 konteyner shveller bo'lgan. Endi konteyner shveller bilan shveller farqi bor. Konteyner shveller nisbatan shvellerga qaraganda ozroq tushadi, shveller xizmatini qilaveradi. Xo'p, listlarimiz 1-3 list bo'lgan, profillarimiz 6x4, 1-5 stenka bo'lgan. Xo'p, bu darvozamiz ham mana glansiy bo'lgan, silliq ishlaganmiz, germetex sepmaganmiz. Bu darvozamiz 1 kvadrat metrni O'zbekiston bo'ylab 700,000 so'mdan ustunovka qilib beramiz. Hozir bu darvozamiz pechatlimi yoki listlimi? Xo'p, bu darvozamiz pechatli ham emas, listli ham, o'shaning o'rtasidagi. Mana bu mayda-mayda chotir listini o'zini valdan o'tkaziladi. Tekis list bo'ladi. Ashlis o'zini valdan o'tkazsa, mana qanday list bo'ladi. Pechat bilan list o'rtasidagi doraza, Toshkent fason deyiladi.
Buni 1 kvadrat metrini o'sha 750 ming so'mdan xudo xolisa O'zbekiston bo'ylab ustanovka qilib beramiz zo'rini. 700 ming so'mdan qilsa ham bo'ladi, 650 mingdan 600 mingdan qilsa ham bo'ladi. Faqat metrga qarab bo'ladi. Xo'p, keyingi darvozamiz Yeniga bu darvozamizni razmeri haqiqatan ham juda katta. Xo'p, bu darvozamiz 1-3 listda ishlatilgan. Xo'p, yo'llari 10-10, ikkisi teng keladi bo'lgan. Eng tevasi ham 10-10 bo'lgan. Taglari shivellar bo'lgan, rossiyski shivellar. Listda 1-3 bo'lgan. Ichilarga mana abzatini mana 2-ga 2 aylantirib chiqamiz. E silliq qashaganmiz darvozani. Xo'p, bu darvozamizni okomlar Surxondaryodan zakaz qilganlar. Xudo xolos bilan darvozalar bitdi. Inshaalloh olib borib ustanovka qilib beramiz. Bu darvozamizni 1 kvadrat metrini 700 ming so'mdan qilib beramiz, eng zo'rini. O'shani men ichlaridan polni 2 ga qilinadi. Profillar 6 ga 4, 1.5 stenka bo'ladi. Mana chekkalari 8 ga 4 bo'lgan. Mana chekkalari ham mana ko'rasiz, zazvor yopishib polni buchachasi bilan qo'yilgan. Ertaga ozon darvoza bo'lsa ham, ertaga mana o'yollar ko'rinib turmasin deb buchachasi bilan qo'yib berganmiz. Asosan silliq ishlamiz. Xudo xolosi shunaqa darvoza kerak bo'lsa, pastga nomlar aloqa qilib chiqaveradi. Tevlini mana havo aylantirish uchun lazerni qilib berganmiz. Xo'p. Keyingi darvozamiz. Aka, hozir to'g'risi bu qimmat darvozalarni ko'rsatdilar. Faqat lisli darvoza qilar ekanlar deb o'ylagandim. Lekin bu tarafta mana pechatli darvozamiz turibdi. Albatta. Xo'p, bu darvozamiz shtampovka darvoza edi, ya'ni pechatli darvoza. Darvozamiz iniga 3 metr, baralligi 280, yo'llari 8 ga 6 profil, taglari 8 ga 4 bo'lgan. Ichlari 4 ga 4 1 stenka profil bo'lgan. Listlarimiz 1-3 stenkada bo'lgan. Xo'p, bu darvozamiz 1 kvadrat metr 500 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab o'rnatib beramiz. Ha, buni hozir vibrali ham bor, video davomida ko'rsatamiz. Bu prostoy. Prostoy nimaga prostoy deyiladi desangiz, mana profilni orqa tarafidan list qadiladi-da. O'shangacha buni prostoy deyiladi. Ming list qalin bo'lgani bilan, kraskasi zo'r bo'lgani bilan orqasidan qadalgancha prostoy deyiladi. Buni vibrali ham bor, vibraligini ham ko'rsatamiz. Buni 500 mingdan qilib beramiz, xudo xohlasa. Listda 1-3 bo'ladi, taglarida gruntovka sepilgan. Olib borib ustanovka qilib beramiz. Bularga ham o'sha mashg'ulotlarni pochimlarga qo'yib, zamonlarni zo'r bir zamon qo'yib beramiz. Endi 450 ming, 400 ming variantlari ham bor. Endi ular ancha yupqaroq bo'ladi. Xo'p, mana bu darvozamiz Toshkentga o'rnatiladi. Bu tashqariga ochiladi. Toshkentning ko'p darvozalar tashqariga ochiladi. Mana bu TV'da ko'vinli gullar bor-da, hali uspet qila olmadi. Endi qo'yamiz bu yerlarga. Listlar yer yong'oqlis, 2 qavatli bo'lgan. Buni egalari o'zi Turkiyada turib, videoyimiz ko'rib, darvozamiz yo'q qanaqan zakaz qildilar. Xudo xolosa bitqizdik. Kelinlarga tashadik, ko'rdilar, yoqibdi, ma'qul bo'ldi dedilar. Xudo xolosa darvozamizni iniga 2.70, baralligiga 2.90. Xudo xolosa yo'llari ikkita yo'ni shivellar bo'lgan. Zamonlarni qo'yamiz, zubr zamok, darvoza tashqariga ochiladi. Oshmo-oshlar abzatini mana qo'shimlarga qo'yganmiz. Mana ko'rasiz, ochilib yopilishi yengil bo'ladi. Pochimnik bor. Pochimnik abzatini, pochimnikni qo'yishdan maqsad darvoza ochilib yopilishi yengil bo'ladi. O'shaning uchun biz pochimnikni qo'yamiz. Ha, bu darvozamizni 1.250 mingdan qilib beramiz. Ko'rasiz, mana germetik sepilmagan, silliq ishlamiz. Xudo xolasa, yo'qsa zakaz qilishaveradi. TV'da ko'rinadigan gullarni endi qo'yamiz, xudo xolasa. Xo'p, keyingi darvozamiz iniga 3.20, balandligi 2.80. Xo'p, yo'llari 8 ga 6 profil. Taglari 8 ga 4. Yo'llar polni 6 ga 4 bo'lgan, faqat mana bu yerlarning o'zini 4 ga 4 qilganmiz, xudo xolasa. Listlari 1-3 listda bo'lgan. Buni ham 1 kvadrat metrni 550 mingdan qilib beramiz, xudo xolasa. Eng zo'rini, eng gruntovkalarini ham yaxshisini sepib beramiz. Kraskalar ham toza bo'ladi, laklari ham toza. Kraskasini o'zini GK2 qilib beramiz. Ya'ni banishni kraska qilib beramiz, xudo xolasa. Ertaga inan keyin bitta narsaga e'tibor berish kerak. Ko'pchilik darvozam qo'chib ketibdi deydi. Endi bu shtampovka darvozalarning ko'p kraskasi ko'chadi o'kin. Ko'chmasligi uchun nima qilish kerak desangiz, bu listni o'zini mana profilga bosmasdan oldin listni o'zini yaxshilab yuvib, tozalab, tozalagandan keyin gruntovka sepish kerak. Ramka bosgandan keyin, hamma ish bo'lgandan keyin gruntovkada darvozaning qanaqa kamchiligi bo'lsa chiqadi. Endan keyin kamchiligini to'g'irlab, ustidan kraska, lak sepilsa, xudo xolisi yillar davomida xizmatini qiladi. Endi yana bitta narsaga e'tibor beramiz. Bunaqa darvozalar mana ko'rasiz, nega darvozaga qaraganda ko'proq suv o'rnab qoladi. Yuvilgandaki mana bu yerlarda yoki yomg'ir haliga kun botirgan tarafga qaradigan bo'lsa, yomg'ir yog'adigan bo'lsa, mana bu yerlarga suv o'rnab qoladi. O'shaning uchun iloji boricha darvozaga ozgina e'tibor berilsa, xudo xolisa yillar davomida xizmatimiz qiladi. Hozir men ko'rdim, darvozalar ko'pi mokri asfalt rangda. Albatta. Bu rangi o'zgarsa, narxi o'zgarmaydimi? Yo, narxi umuman o'zgarmaydi. Faqat narx nimasi farq qiladi uka desangiz, darvozaning listida
profilida kesakchisida и краскани rang-baranglikda emas. Краскани банко краска бор, литровка краска бор. Ўшанса фарқ қилади холос, тўрта нарсасида. Хўп, рангида ўзгармайди. Рангида ўзгармайди. Хўп, кейинги дарвозамиз хай-тек усулда, пешат дарвозамиз. Хўп, бу дарвозамиз 3 метрга, балалиги 3.5 метр бўлган. Ичкарида тахиялари бор, бунинг тевеси қўшимчалари бор. Бу ҳам простой бўлган, бу торга турди бўлган. Листлари 1.3 бўлган. Буни 500 мингдан қилиб берамиз. O'zbekiston bo'ylab o'rnatib beramiz. Bunga ham gruntovkalarni sepib, profillarni ikkita yo'nining tagini 1.5 stenkada qilib beramiz. Zamonlarni zo'bir zamon qo'yib beramiz. O'zbekiston bo'ylab ustunovka qilib beramiz, xudo xolisa. Ha, mana keyingi darvozamiz, hali boshda ko'rgan darvozamiz vibraligi bu. Endi vibralini bir tarafdan yaxshi tarafi lift kesib ichiga solinadi. Darvozaning orqa tarafidan ham chiroy oltiradi, oldi tarafidan ham chiroy oltiradi. Mana bu darvoza bilan bu darvozaning ancha farq qilishi mana bu darvozani qattiqroq yuvilsa yo qattiqroq bo'lsa, mana bu choklarning uzidan sal-sal tirishini bo'lib ko'chadi. Ma'lum miqdorida. U bilinmaydi. Yugandan keyin jo'tdan zang chiqarishi mumkin. Ha, mana bu vibrali darvozalarda bo'lsa, unaqa narsa bo'lmaydi. Buni xotirjam yuvib, artib tozalasa bo'laverdi. Mana suv ham bunga qaraganda ko'p o'rnab qolmaydi. Meki vibra bo'lsa bo'ladi. Ha, buni bir qavatli qilsa ham bo'ladi, ikki qavatli qilsa ham bo'ladi. Bir qavatlining eng zo'rini taglar shivellari, yo'llar profil 6 to 1.5 stenkada bo'ladi. Bir qavatligini 570 ni qilib beramiz. Agar ikki qavatli qilib bersangiz esa 650 ni ikki qavatligini qilib beramiz, xudo xolisa. O'zbekiston bo'ylab ustunovka qilib beramiz. Razmari qizig'i yo'q, xudo xolisa. Xo'p, mana bu yerda ko'rgan darvozamiz tumbalari. Mana bu o'rtasiga o'rnadi. Mana ikkita yon tumbalari bu. Xo'p, mana bu yerda ham xo'p, Samarqand darvozamizga o'xshagan darvozamiz bor. Bu matvi bo'lgan, mokri asfalt. Bunga germetek sepilgan ponni. Egalari germetek sepib beraman deganlar uchun germetek sepib berganmiz bunga. Tevada mana kovinli gullar bor. Kovinli gullarni ham bizatin baqa bo'shatib olib, yana artib tozalab, yana qotirib qo'ysa bo'ladi. Xo'p, darvozamiz haqida tanishtirib o'tamiz. Darvozamiz iniga 3.20, balaligi 3.40. Darvozani ochilsa tevagacha ochiladi. Kletkamiz bo'lsa mana shunda kichkina bo'lib ochiladi. Ochilib yopilishi. Xo'p, bu darvozamizni 1 kvadrat metrini 1.350 million so'mdan ikki qavatligini O'zbekiston bo'ylab ustunovka qilib beramiz, xudo xolisa. Xo'p, bu darvozamiz Samarqand darvoza, yangicha ko'rinishda, yangicha dizaynda. Xo'p, bu darvozamiz egalari Rossiyadan turib zakaz qildilar. Bir kun telefon keldi deng. Anasxon, yaxshimisiz? Dedilar, rahmat o'ka dedim. Mana shunaqa sizni YouTube platformasi juda ko'p darvozalaringizni ko'rdim, menga yo'qdi. Kartangizni jo'nating dedilar. Sizga zakolat tushib yuboraman dedi. O'ka dedim, to'xtan dedim. Avval joyi bir o'lchaylik, siz bilan kelishaylik. Mana aka zakolat olamiz ham, yo'q, zakolat tushib yuboraman, kartangizni tushib yuboring dedi. Kartani jo'natib yubordim, 4 million pul chiqib o'tdi. Mana aka, men sizga ishonaman o'ka. Ko'pchilik videosini ko'rdim, siz menga ma'qul keldingiz dedilar. Rahmat o'ka dedim. Bular o'ylari Jizzaxda. Darvozani o'g'irligidan, uch qavatligidan ikkita chekkasida, tevasida adnini chekkasi bor, mana bunga o'xshab. Ko'pchilik bo'lib tikila olmadi. O'shanga ichkirida turibdi. Bu darvozamiz ham uch qavatli bo'lgan. Borib joylarni o'lchadi. Okomlar ham bitta kravat, ham bitta kachada zakaz qildilar. Buni 1 kvadrat metrni uch qavatligini 1.400 million so'mdan olib borib, ustunovka qilib beramiz, xudo xolisa. Eng zo'rini. Mana bu yerlarda mana lazer bo'lgan, ko'pchilik mana tagini bekitib qo'ydi. Yugandan keyin abzatni mana cheklaridan ikkita chekkasidan it tagidan suv oqib tushib ketaveradi. Bu yerlarda suv o'rnab qolmaydi. Ertaga zangpang chiqardi degan narsa bo'lmaydi, xudo xolisa. Bu darvozamiz ham 1.8 lis bo'lgan, orqalar 1.5 stenkada, shumka bo'lgan 1.450 million, xudo xolisa, O'zbekiston bo'ylab inshaalloh ustunovka qilib beramiz. Darvozalar shundan iborat edi. Xudo xolisa yana yangiliklar bo'lsa, Boburjon aka ham chaqiramiz. Inshaalloh yana yangiliklardan xudo xolisa chiqarib turamiz. Bitta like bosib qo'yasizlar, xudo xolisa bundan ham chiroyli darvoza chiqarishga harakat qilamiz inshaalloh.